Bir so'm pul bermaysiz, lekin dahshatli effekt ko'rasiz. Nima bu hid? Аж мурашки по коже. Вау. Zo'r. Секси ароматик такой, знаете? Odamga yoqadigan, приятный. Сексуальный. Sizlarga yoqadigan запах ekan. Мужественный. Qanaqadir odam o'ziga mayz qiladigan hid ekanda. Qizlarni aylantirsa bo'ladimi bu hid bilan? Ishtali. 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 Так пахнет страсть. Ilintirsa bo'ladi. Endi atirga qaramaymiz-u, но все же притягивает. Деловой, ну, biznesmenlar bo'ladi-yu, shunaqa odamlarni hidi kelyapti. Такой Brionilarda kiyinadigan. Topadigan lider erkaklarni prям hidi kelib turdi. 100 из 10. 10dan 100 beraman. 10 ball beraman, 100%. 10 kun dunyodagi eng qimmat brend Louis Vuittonni 5 ta atiri просто tekinga beriladi. Louis Vuitton Le Inside, Afternoon Swim, Pacific Child, Imagination, Symphonia. Mana shularni hammasini hech qanaqa dokumentlarsiz, boshiga bir so'm pul bermasdan olsangiz bo'ladi. 12 oyga 96 mingdan, 6 oyga 172 ming so'mdan. Telefon nomer, isminglarni yozasizlar, O'zbekiston любой joyiga доставка ham tekin, bir so'm pul ham olinmaydi.